hokim bizga yangi yer qo'shib tashlagandi, bizga chorvachilikka asoslangan fermer xo'jaligida hozir ham. O'shanda menga yangi yer qo'shib berildi. Undan oldingi Abdulhofiz degan hokimimiz yaxshi bola, yoshgina bola keluvdi. Mana alda bir 100 gektar Adirdan Iloqir degan joy bor, Adir yerda. O'sha yerdan yer qo'shib beruvdi. Keyin biz u yerda bug'doylar ekilgan, chala chulpa ekib ketib olgan fermerlar yerlarini qo'shib bergan. Uni planlari bilan birga o'tkazgan bo'lgandi-da. Keyin o'sha planni planga yarimam bug'doy bo'lmagan, lekin biz o'sha yildan planlar bajardik-ku. O'sha yig'ilishda meni chaqirib onamdan shaxsiyatimga tekkanligi uchun urushib ketuvdik. Hatto shu Kosondagi barchali tashkilot rahbarlari, o'sha jamiyali kattalari hammasini chaqirib, o'sha yerga yig'ib, hammani oftobga turg'izib qo'yib, shunaqa urushib, so'kib turgan. Biz sal kech qolib, o'zi asli fermerlardan uncha odam ham bormagan, meni chaqirgan ekan. Shundan keyin milliy xavfsizlik ularni tekshirib kechasi bilan meni olib bordi, boshqa bo'ldi, keyin jinoiy ish qo'zg'atildi dedi. Nimalarni deb haqoratlagan? Faqat sizni haqoratlaganmi yoki boshqa fermerlarni ham haqoratlaganmi u joyda? Yo'q, faqat o'sha mandan boshlangan. Men o'zi kech qolib yig'ilishga shundan boruvdim. Shundan keyin kishiga qanday nima ko'rildi bilmadim. Menga xat keldi, jinoiy ish qo'zg'atildi deb. Shu bilan nima bo'ldi, nima yo'q, sinchib ketdi-ku. Ya'ni jazolandimi, jazolanmadimi siz bilmaysiz u odam? Yo'q. Hozir qayerda bu odam? Hozir nima ish qiladi? Bu odam keyin undan keyin Pop tuman hokimi bo'ldi. O'shaydan endi nima bo'lgan, nima yo'q bilmadi. Kasal bo'lib hozir ishlamayotgan bo'lsa kerak, ishlamayapti. Shu O'xtam Ergashev yoki boshqa deylik hokimlarni, hokim o'rinbosarlarini umuman o'sha fermerlarga, sizlarga qiladigan muomalasi qanaqa bo'lar edi? Hozir qanaqa? Oldin ham endi nima desa bo'ladi, endi to'g'risini aytish kerak. Qonunlar baribir prezidentlarimizga rahmat, oldingi prezidentimiz ham, hozirgi prezidentimiz ham chiroyli siyosatlar olib boryaptilar, lekin joylarda yaxshi emas. Juda noto'g'ri munosabatlar ko'p. Masalan, shu yil bo'lgan ishlarni aytsam, juda ortiqcha. Shu yil boshidan hozirgacha faqat nima desa bo'ladi? Shu fermerlarga moddiy, ma'naviy ko'mak berish, ular ruhini sindirib, nima deydi, ishga layoqatini cho'ktirib, nima qilib ruhini sindirishadi fermerlarni? Shu umuman talab qanaqa talab qo'yishadi fermerlarga? Talab endi qonun bo'yicha talab qo'yishmaydi. Misol mariga chorvachilik menga majburlab paxta ektirishdi. Misol bu yil ham shartnomalar 4 marta, 5 martalab almashtirildi. Bug'doy ektik, bug'doylar davlatga 212 tonna bug'doy topshirdim. Ortig'i bilan, rejalar ortig'i bilan bajardim. Lekin biror marta rahmat deyish yo'q, boshqa yo'q, faqat yeringni olaman, yeri topshir. Mana shunaqa ortiqcha. Yer ekmasangiz, paxtani ekmasangiz nima bo'ladi? Nima qiladi sizga bu hokimlar? Endi o'sha yer bo'yicha gap ketadi. O'sha yerga paxta yo g'alla ekmasangiz suv bermaydi. Misol, suv bormaydi hamda. Hozir mana xudo nimada bo'lsa, bir o'sha mart oyidan hozirgacha yaqin paxta ekish kerak, paxtani ekish uchun bitta fermer o'zi masalan boring, qancha qiyinchiliklar bilan yer tayyorlaysiz, boshqa qilasiz, chigit ekasiz, chigit chiqmaydi, uni qaytib ekasiz. Bu yil vaqtli ekib qo'ydigandik, to'palang-to'palanglar bilan chigitlar chirib ketdi, boshqatdan ekdik. O'shanda ham rahmat deyish, uniga yeri topshir, bo'lmasam yoki bo'lsam hamma yerini olib qo'yamiz, chorvachilikka dashtdan beramiz, adirdan beramiz, suvsiz yerlar olishing kerak deb qiynoqqa olishadi, ayniqsa chorvadorlari. Keyin mana paxtani biz paxtaga qarashga ham unchalik vaqtimiz bo'lmadi. Shu mana shu hokimni, hozirgi hokimimiz, mana shu nima bor bizdagi hokimimiz, Kosonsoy tuman hokimi, umuman bilmayman, yo'q qishloq xo'jaligiga uncha aqli bormaydi yoki bo'lmasam nima deydi, bilishni xohlamaydi, bilsa ham. Fermerlar qiynalyapti bundan-a? Ha, fermerlar hammasi ruhiy sindirib tashladi. Umuman ishlashga fermerlarda toqat qolmagan, to'g'risi. Endi biron joyga, masalan, bu odamni ustidan, hokimni ustidan biron joyga shikoyat qila olasizlarmi? Biron kishi himoya qiladimi sizlarni? Bu yil shikoyat qilib, shu viloyat hokimini chaqirishdi, yerim ustiga keldi, yeri topshirasan dedi. Topshira olmayman, menda chorvam bor, yaqin 2000 ta angor zotli ishkimiz bor, prezidentimizga rahmat,
bizga mana ichkichilikni rivojlantir dedi, angor zotli ichkilarni ko'paytiringlar dedi. Bizda hozir aynan shu prezident Shavkat Miromonovich topshiriqlari, aynan shularni talablariga asosan bizda angor zotli ichkilar bor. Shunga yetarli yerimiz yo'q, lekin bizga sharoit qilib bermayapsizlar deb nima qilsam, o'sha kuni o'zi sessiya qilib, o'sha kuni o'zi yerimni olishdi-da, mana shu yil. Norozilik bildirganingiz uchun jazolandingiz. Jazolandim. Yerni sessiya qilib deputatlar sessiyasiga qo'yib yerimni olishdi. Qanaqa asosda oldi? Qonuniy asosi bormidi? Nimaga asoslanib oldi? Yo'q, noqonuniy ekan, keyin men sudga berdim hokimni. Aha, tuman hokimini. Sudga berib, Kososoy tuman hokimini sudga berib, sud o'zimizni ma'muriy sudda ko'rib chiqildi. Yaxshi, mana qonunlarimiz bor ekan. Qonunni himoya qiluvchi odamlar bor ekan. Bizni sud himoya qildi, yerimni qaytarib olib berdi. Endi mana chorvachilik yeriga deyapsiz, paxta ekishga majburlaydi, zug'um qiladi deyapsiz. Paxta ekish uchun sizga urug'ni, texnikani yetkazib beradimi hokimiyat, davlat? Mana endi bizda haqiqatdan to'g'ri aytingiz, paxtani endi bekorga bizga shu yo'nalishlar qilib qo'ymagan ekan. Shu paxtachilik paxtasini, g'allachilik g'allasini, chorvadorlar chorvasini qilmasa oldinga siljish bo'lmas ekan. Masalan, biz hozir paxta bilan ovora bo'lib, chorva ham o'lda-jo'lda yem xashardan qiynalamiz. Yoki bo'lmasam chorva bilan harakat qilib qo'ysak, paxta qolib ketadi. Lekin harakat qilyapmiz. Hozir biz rayonda hozir eng oldi, eng ko'p g'allani men topshirdim. 212 tonna. 120-130%ga bajardim. Paxtani ham xudo xolasa harakat qilamiz bajarishga, lekin shu hokimimizni bizga ko'rsatgan ta'zizi, biz menga boshqalar bilmayman, lekin menga qilgan hurmatsizligi meni ishimga to'siq bo'lishi natijasida yaqin 500 million 600 million zarar ko'rdim. Nima adovati bor sizga hokimni? Muhammadjon aka, nima adovati bor? Nega siz bilan muammo qiladi? Endi adovat bilmadim. Boshida endi hamma har xil odamlar bor-ku, kimdir yomonlaydi, kimdir nima qiladi, lekin yaqin 150-200 gektar yerni qilib, suvsiz yerlarga biz latoglar olib borib, dash yerlarni, jarlarni tuzatib, o'rniga keltirib, endi odam sal yerga mehri ketib qoladimi bilmayman. Shu yerni berib yuborsak ham bo'laverardi, lekin mana chorvam o'sha yerda qishi bilan yaylov sifatida foydalanamiz, bug'doylarimiz yaxshi bo'ldi. O'shani hisobiga yerni topshirib yuborsam ham bo'lardi, lekin man unaqa hali eskilar gapi bor, qochib ketguncha chochib ket degan gaplar manga ko'proq badanimga singib qolgan. Harakat qilamiz. Endi shu mehnatingizga yarasha, shu mehnatingiz, harakatingiz, shuncha zug'umlarga yarasha, muammolarga yarasha daromad olyapsizmi? Ish chorvachilikdan, paxtadan. Mana shu qancha daromad qildingiz? Mana shu g'allani biz hozir shu g'allani shuncha davlatga topshirgan bo'lgan g'alverni ko'tarsak, zarar bilan chiqdik-da. Paxta-ku umuman zarar. Nima deganda prezidentimizga rahmat. Hozir 15-20 sentnerlik yerlarga paxta ekmanglar, ektirmanglar desa, hozir bizning yerlar 10 sentner ham paxta bermaydi o'sha adir yerlari. Lekin baribir ektiryapti hokimlar, shunaqami? Lekin baribir ektirishadi. Ega, masalan, bog'dorchilik, yo larmi yerli, larmi bug'doylar ekish kerak, lekin ular Isparon degan joyimiz bor. O'sha Lo'li mahalla, o'sha Xudoyberdiyevni adir dashlari bor, Dehqonobod hududiga berilgan. O'sha yerlarga polni paxta ektirgan. Paxtani bechara fermerlar 3 martalar boshqatdan ekishdi, suv yo'q, latoglar yangilandi. Endi suv mana iyun oyidan hozirgacha endi suv yetib bordi. Endi suv keldi. Endi biz hozir 100 gektar g'alla ekishim kerak. Hozir 50 gektar ekdim, yana 50 gektar ekishim kerak. Har 1 metr sug'organimiz yo'q, suv yo'q. Endi tuman hokimi ham o'zidan o'zi qilmasa kerak bu narsalarni, Muhammadjon aka. Ehtimol unga ham masalan viloyat hokimi bosim qilar, qishloq xo'jaligi vazirligi bosim qilar. Ha, lekin men ularni ishiga aralashmaymiz, lekin ular bizga endi hokim degani xalqning dardi bilan yashash kerak, prezidentimiz aytganda xalqning ishiga kirish kerak, lekin ular kirmaydi, nima deydi, ta'ziq o'tkazadi. Siz mana Namangan viloyat hokimiga deylik, shu narsadan ustidan Xayrulla Bozorovga, viloyat hokimiga shikoyat qilib ko'rdingizmi biron marta? Xayrulla Bozorovga kirdim. Sudga bermasdan oldin Xayrulla Bozorovga lishni xat bilan chiqdim. U kishidan hech qanday gap bo'lmagandan keyin prezidentimizga, promoy prezidentimiz saytiga chiqdim. Prezidentimiz saytlaridan yaxshi nima bo'lmagan, yetib bormadi shikilli deb o'zlarini qabullariga borib, promoy haligi elektron pochtalari orqali pochtaga yubordim. Keyin prokuratura chaqirib sudga murojaat qiling dedi. Sudga murojaat qildik. Yo, yaxshi prokuror
qonuniy bizni himoya qildi. Xalq qabulxonasi, Kosonsoy tuman xalq qabulxonasiga. Endi boringki, murojaat qilmagan joy qolmadi, hammasiga kirib chiqib, qonuniy o'zimizni yerimizga egalik qildik, lekin anchagina zarar ko'rdik. Biz zarar yuzasidan hokimni sudga berishga ham tayyor edim, lekin qo'y endi baribir hokim ham xalq xizmatini qilayotgan, kimdir hali siz aytgandek shu vazifasini qilyapti deb nima qildim, lekin jabr ko'rdim. Hamma fermer, hamma fermerlar ham sizga o'xshab o'zini haq huquqlarini talab qiladimi Muhammadjon aka? Sudga, prokuraturaga murojaat qiladimi? Ha, endi hamma ham qila olmaydi. Nimaga deganda bu juda og'ir narsa ekan. Biz hammamiz endi aytib topib olgan gapi nima deydi? Sen nima qilsang o'zing uchun qilasan. Yo, to'g'ri, o'zimiz bir-birda siz bir-birda non yesangiz, biz ham bir-birda non yeymiz. Lekin bizga shuncha xarxashini o'zi asli kiramas. Lekin shuning uchun biz Moskvada Temiryazov akademiyasida o'qiganman. Toshkent davlat agrar universitetini bitirganman. Shu chorvachilik bo'yicha yaqin 15 yil ta'lim oldim. Chorva, shu qishloq xo'jaligi bo'yicha. Lekin bu ishni qilmasam 4-ta 5-ta bolam bor, ularni qorni to'ydirish bor. Bu o'zicha bo'lmaydi. Biz endi siyosatdonmasmiz, lekin chorvador bir cho'pon bo'lishimizga qaramasdan harakat qilyapmiz, shu xalqimizga xizmat qilaylik, davlatimizga xizmat qilaylik. Hech bo'lmasa ozgina bir manfaatimiz tegib qolsin shu xalq rivojlanishida, davlatimiz rivojlanishida deb harakat qilib turibmiz. Xudo xolasa yaxshi bo'lar deb niyat bilan ishlayapmizda. Muhammadjon aka, nimaga aksariyat fermerlar, masalan, hokimdan gap eshitgan, haqorat eshitgan bitta siz emas, lekin sizga o'xshab sudga, boshqa idoralarga shikoyat qilgan fermerlar ko'pchilik emas. Nimaga aksariyat ko'pchilik fermerlar mana hokim shunchalik zug'um o'tkazsa ham, haqoratlasa ham, mana siz aytdingiz, onamdan kelib haqoratladi deyapsiz. Yoki urgan holatlari bor, fermerni o'ldirib qo'ygan, o'zini o'ldirishga majburlagan holatlari bor. Nima uchun chidaydi bunga fermerlar? Nima uchun chidaydi? Majburmi chidashga? Yo'q, masalan, men shu fermerlar orasida yuraman. To'g'risini aytish kerak, rahmim keladi. Men o'zimga ba'zida o'zim, senga nima kerak bor? Mana 50 dan oshib qolding. Tasha, maza qilib yur. Mana bitta kichkina magazinchani qilib qo'yib, savdoni qilib, maza qilib Captiva minib yurganlar bor. Biz 200 gektar yer egasi, 2000 ta qo'y ichki, qorin 100 ta qoramolli egasi, katta molxonani egasi. To'g'risini aytish kerak, bu Captivani hali orzu qilganimiz yo'q, hali o'ylab ko'rganimiz yo'q, to'g'risida. Endi nima desa bo'ladi? Dunyo eskilari gapi bor. Qani yaxshilik qilib, chiroyli niyat qilib, niyatga bog'liq hammasi. Yaxshi niyat qilib ishlayveraylik, ajab emas. Yaxshi bo'lib ketsa yaxshi bo'lyapti. Sal endi tushunib yetyapti, lekin qiyin ekan. Endi mana oldingi davrga solishtirganda deylik, Mirziyoyev hokimiyatga kelgandan keyin, prezident o'zgargandan keyin fermerlarning ahvolida biron bir o'zgarish bormi yaxshi tomonga? Endi bunda ban bir narsa deya olmayman, lekin haligi tashkilotlar ko'payib ketdi. Nazoratchi tashkilotlar ko'payib ketdi. Ilgari tegma, ishlasin, qo'yib ber degan siyosatlar bo'lardi. Hozir har kuni 10 ta tekshiruvchi keladi, inspeksiyalar ko'paydi, majburiy ijrolar chiqdi, prokuraturalar endi o'z vazifasini qiladi, boshqalar qiladi. Hozir to'g'risi hali nima deydi? Shu ish berilib, makon boylab, shu bugun bir chiroyli ishlayman deb ishlash qiyin bo'lib qoldi, to'g'risi.